Hop, qo'yib yuboraman. Чисто по-братски kattalarga borib ayt, овчарка bo'lyapti deb. Burchakchaga ketsin. Rapsdaxo. Borib hozir kattalarga aytaman, ana yerda халява овчарка o'yladi, yana tushsam hali qilaman ishda deb. Kichkinaligimizda birinchi ushlagan baliqni qo'yib yuborardik. Baliqni og'ziga tupurardikda o'zimizcha. Borib uyingdagilar chaqirib ketardik. Долбоёб bo'lganmizda. Yana крючок ham bilasanmi nimaga taxlangan? Qishloqda yong'oq uydan o'g'irlab olib chiqib, shu крючок прючок sotadiganga borib, леска, крючок olardikda. Bir kun, короче, pul yo'q. Yong'oqni уже bilib qolgan kunda o'g'irlaganmiz, uziladi-ku. Keyin mis simdan taxladik. Shunday tushadi, ko'taramiz, suvga tushib ketaveradi, tushundingmi? A bu kirib qolmay ekanda, как мы играли с ними, короче.